Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana sizlar bilan Realmed klinikamiz YouTube sahifasida yana bir bor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun sizlar bilan Realmed klinikamizga oqtoq kasalligi bo'yicha murojaat qilib kelib, 100% natijaga erishgan bemorimiz bilan suhbat qilamiz. Bu kishini klinikamizga kelishlari va bizga kelguncha bo'lgan qayerlarga murojaat qilganlar, qanaqa natija olganlar va bizga kelib qanday qilib 100% natijaga erishganliklari haqida o'zlarini, demak, og'izlaridan eshitib, bilib olasizlar va kimdadir mana shunday oqtoq bilan qiynalib yurgan bo'lsa, bu kishidagi holatlar, demak, sizda ham shifo topishingizga, demak, sababchi bo'lishi mumkin. Agar siz ushbu videoni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, bundan oldingi videolarni ham ko'rib chiqishni albatta tavsiya qilamiz, chunki har bitta olgan videomizda qanaqadir bir sizga muhim bo'lgan ключевой fikr bo'lishi mumkin va sizga bu albatta foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, mana aka, siz 45 yoshdasiz. Oktyabr oyiga bizni klinikamizga murojaat qilib keldingiz va bizga murojaat qilganingizcha qancha vaqt oldin sizda oqtoq paydo bo'lgan edi? 2 oy oldin oqtoq paydo bo'lgandi. Keyin sizlarning bu inolarimizni men YouTube sahifasidan ko'rib, 3 kursda men batamam 100% tuzaldim. Yaxshi. Siz ungacha bo'lgan holatni bizga aytib bering. Bizning klinikamizga kelgancha siz nima ishlar qildingiz va qanday qilib bizning klinikamizda topib kelganingiz, o'sha yo'l haqida bir aytib bering bizga. Men ungacha o'zimizda qo'shni banklarga bordim. Ko'rdi hammasi. Buni foydasi yo'q dedi. Keyin koronavirusdan odamlar o'lib ketdi. Bu inoqlanadigan kasallik emas, ziyon beradigan dedi. Keyin men juda tushkunlikka tushib qoldim. Ha, vrachlar sizga bu kasallikda davosi yo'q dedi. Ovora bo'lma. Ovora bo'lma dedi. Pulingni ketkizma. Pulingni ketkizma, sen shifo topolmaysan dedi. Ha, ya'ni koronavirusdan odamlar o'lib ketyapti, bu kasallik o'ldirmaydi. O'ldirmaydi, ziyon bermaydi. Senga ziyon beradi. Aziz do'stlar, mana shu yerda juda ham e'tibor beradigan jihatimiz bor. Ya'ni oqtoq kasalligini agar biron bir vrach davolamagan bo'lsa, ya'ni buni kitoblarimizda davosi yo'q, bu autoimmun kasallik, sababi aniq emas deb yozilgan, lekin biz bir qancha bemorlarimizni klinikamizda davolab 100% natijaga erishganmiz va bemalol bu kasallikda, demak, davo topgan bemorlarimiz bor deb ayta olamiz. Lekin kimdir bu kasallikda davolamagan bo'lsa, demak, bunaqa odamlar bu kasallikda davosi yo'q deydi albatta. Xuddi shunday bu kishiga ham mana shu fikrda aytgandan keyin bu bemorimiz tushkunlikka tushib qoladi. Shifo topaman deb borib, lekin mutaxassislarning gapiga kirib tushkunlikka tushadi. Undan keyin nima bo'ldi? Undan keyin juda tushkun ahvolda yurdim 5-6 kun. Keyin shu YouTube'ga kirib hamma tomonni izladim. Juda qattiq izlandim. Keyin Realmed o'zi chiqib qoldi. Klinikamiz YouTube. Keyin men murojaat qildim. Telefon nomerlari bor ekan, murojaat qildim. Keyin diler kanallarimiz keng dedi, tashlab berdi menga sahifalarni hammasini. Natijalar tashlab berdi. Keyin shu 10 kun ichida menga aytdi, o'qib chiqdingizmi dedi, natijalarimizni o'qib chiqdim, menga ma'qul bo'ldi dedi. Keyin men keldim. Keldingiz, klinikaga keldingiz. Xo'p, kelganingizdan keyin qanaqa suhbat bo'ldi siz bilan? Kelganimdan keyin umumiy kompleks asosida davolayotgan bu yerda. Keyin qon topshirdik. Tekshiruvlardan o'tdik. Mutaxassislar maslahatidan o'tdingiz. Hammasi kompleks asosida tekshirib ko'rib, menga uyga yozib berdi. Uyga tavsiya berdikmi yo klinikaga davoladingmi siz birinchi? Birinchi klinikaga davolandi. 10 kun. Sizga tekshiruvlar, vrachlarning tavsiyasi ma'qul keldi. Ma'qul keldi. Davolanishga, demak, rozi bo'ldingiz. Rozi bo'ldim. Birinchi kurs lichinani oldingiz. Keyin uyga ham tavsiya berdi. Uyga ham tavsiya berdilar. Xo'p, birinchi kurs lichinadan keyin nima natija bo'ldi? Birinchi kursning o'zida oq dog'lar rangini o'zgartib boshladi. Qizarib boshladi.
Keyin Ko'payishdan to'xtadimi? to'xtadi. Ko'payishdan to'xtadi. Ko'payishdan to'xtab, rang berishni boshladi. Qizarib, rang berib boshladi. Keyingi kursga keldim. Uyda choylari bor ekan, mazlari bor ekan o'shalarni. Hamma tavsiyalarni demak qildim, qildingiz. 100%. Xo'p, mana oxiri qancha vaqt davomida mana shunday 100% natijaga erishdingiz? 3 oy davomida 3 kurs, 3 oy davomida men shu 100% natijaga erishdim. Mana shu joyga ham biz e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni bu kishi bizni klinikamizga kelib, tekshiruvlardan o'tib, mutaxassislar maslahatidan o'tgandan keyin, demak, bu kishiga yakuniy xulosani berganmiz. Ya'ni sizda mana shunday muammolar aniqlandi. Bu ishni qilamiz, undan keyin bunisini qilamiz deb ketma-ket tavsiyalar berilgan va ushbu tavsiyalarga bu kishi to'liq amal qilgan va birinchi kursni o'zida, demak, natijalar sezilib boshlagan va yana bu kishiga demak ishonch paydo bo'lib, keyingi etaplar davolab mana 3 kurs lecheniyadan keyin 3 oy ichida demak 100% lik natijaga erishganlar. Klinikamizga kelib, shifo topib, sizda qanaqadir tushunchalar paydo bo'ldi-ku? Bo'ldi. Shu tushunchalar haqida gapirsangiz, masalan, sizga o'xshab qiynalib yurgan, shifo topolmay yurgan ko'p bemorlar bor-da. Shularga nima deya olasiz masalan? Masalan, menga shu o'zimizdagi ko'z doktorlar bir selefon dori berdi. Shu sizlarning ro'yingizni ko'rib, hammasini bir chetga surib tashladim. Faqat shu bo'ldimi, ishonch hosil qildingizmi, boshqa joyga o'sha yoqqa qarab chiqarim mumkin. U dorini olaman, bu dorini olaman, yana kel deb edi deganga ishonmas kerak ekan. Ha, demak, bizning klinikamizga ko'p dori-darmon ishlatilmaydi ekan. Unda 2 selefon dori berdi menga. To'g'ri, ba'zan mana shunday ko'plab dori-darmonlar berib, internetdan dori sotib olib, shifo topolmagan bemorlar bizga ham ko'p keladi. Demak, ko'p dori bilan odam shifo topib bo'lmaydi. Masalan, siz shu yerga kelib shifo topdingiz, ko'p dori-darmon ishlatilgan yo'q. Garmon ishlatilgan yo'q, to'g'rimi? To'g'ri. Ozroq vaqt klinikada, qolgan vaqt demak uyda tavsiyalar berilgan. Qisqacha mana shu klinikamizgacha demak kelganingizcha va kelgandan keyingi mana shifo topganingizdan keyingi umumiy xulosalar haqida nima deya olasiz? Umumiy xulosalar yeklanmay kelsin. Yeklansa bo'lmaydi. Unga bor, bunga bor deb. Bunday kasallikda kim nima ishonuvchan bo'lib qoladi ekan. U doktorga borsang bunday deydi, bu doktorga borsang bunday deydi. Yo'q, shu bitta narsaga yuragingiz urdimi, o'shanga qarab harakat qilishingiz kerak ekan. Bu Toshkentda dedi, bu Buxoroda dedi. Yo'q, men shu doktorni ko'raylik dedim. Shu doktorga keldik. Haqiqatdan ham inson bir qiynalayotgan vaqtda har joydan najot oqtarib qoladi. Xosqa ham, cho'pga ham ilashgisi keladi. Masalan, uni davolamagan hammadan fikr so'rab, qo'rqib, tushkunlikka tushib qoladi. Mana shunday holatda, demak, odam o'zini qo'lga olib, mana bu kishi ham demak siz internetga kirib, izlanib, bu kasallik bo'yicha qayerlarda kimlar nima qilyapti izlanib ko'rdingiz, bemorlarning fikrini YouTube'dagi o'sha videolarni tuzalayotgan odamlarning muloqotlarini. Xuddi shunday biza mana shu yerda qanday bemorlarimiz shifo topayotgan bo'lsa, endi to'g'ri bu hamma ham gapirishga, demak, odziv berishga ruxsat berishmaydi. Ijtimoiy kasallik haqiqatdan ham xohlamaydi ko'pchilik, lekin shunday bo'lsa ham iltimos qilamizki, sizga o'xshagan insonlar, masalan, qiynalib yurganlar uchun hatto o'zingizda shifo topish yo'lingizni aytib bering. İnsanlar ko'rsin, agar ishonsa, kelishadi, tekshirib ko'rishadi, demak, ma'qul kelsa davolanadi. Xuddi shunday, agar sizda ham uzoq vaqtlardan beri mana shu oqtoq kasalligi bo'lib, har xil muolajalar qilib, agar shifo topolmayotgan bo'lsangiz, bemalol klinikamizga tashrif buyurib, mana shunday shifo topayotgan bemorlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rib, ular bilan suhbat qilib, agar ishonch hosil qiladigan bo'lsangiz, bemalol davolanishingiz mumkin. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Samarqand shahri, Mahmud Qashqariy ko'chasi, 84-uy, Mo'ljal, Royal Hall restoran. Agarda sizda qanaqadir qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki opsiyaniyada
Ushbu videoni opsiyaniyasida demak natijalar kanalimiz bor. Ushbu kanal orqali natijalarimiz bilan bemalol tanishib chiqishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha